Termayapti. Mehmonlar kelgan, mana bu yerda ukam. Assalomu alaykum. Bugun Manzayni xonadonida unutilmas kun. Ustozlar, akalar bilan, ukalar bilan birga xizmatdamiz. Elimizda xizmatdagi insonlar davrasida maza qilyapmiz. Yoshlar baxtli bo'lsa asosiysi. Ko'rganimdan xursand bo'ldik. Hammaga omad. Mana bo'lsa ham yoradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimi? G'irmot Matmusayevning ukasi, Riyosjon Mavlonovning akasi men. To'ylar mana chiroyli o'tyapti. Mana ko'rib turibmiz, juda ham go'zal. Ha, barcha san'atkorlarimiz shu. Ko'rib boringlar Dirmot akamni, Dirmot akam saytini ko'rib boringlar. Yangiliklar ko'p. Endi Dirmot akam oling. Hammasi yakun moya. Nomer один. Hammasi yakun moya. Hammani olgin. Mana shogirdlar xizmatda hammasi. Ustoz, baxtli bo'lasiz jiyanlaringiz. Muzaffar aka baxtli bo'lsin qizingiz. Ustozimiz hamisha yonlaringizda, ustoz, salomat bo'linglar. Xush Bo'linglar. Rahmat sizlarga. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Baxtli bo'lasizlar.